Madinada avtohalokat oqibatida ziyoratchilar kuyib ketdi. Saudiya Arabistonining Madina shahri yaqinida Umra ziyoratchilarini olib ketayotgan avtobus dizel tankeri bilan to'qnashib ketgan. Oqibatda 42 kishi halok bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, yo'l transport hodisasi mahalliy vaqt bilan taxminan soat 1:30larda Madinadan 160 km uzoqlikda joylashgan Mufrihat shahri hududida sodir bo'lgan. Avtobusda 43 nafar yo'lovchi bo'lgani va hozircha faqat bir kishi tirik qolgani taxmin qilinmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda halok bo'lganlar orasida kamida 16 nafar Hindistonning Haydarobod shahridan bo'lgan fuqarolar bor. Avtobus butunlay yonib ketgani sababli rasmiylar hali ham marhumlarning shaxslarini tekshirmoqda. Hindistonning Jiddadagi elchixonasi halokatdan jabr ko'rganlarning oilalari uchun ishonch telefon raqamlarini e'lon qilgan. Haydarobod deputati Asauddin Ovaysi voqeadan keyin Hindistonning Ar-Riyoddagi elchixonasi bilan bog'lanib, qurbonlarning shaxsini tezroq aniqlashni so'ragan.